qanday qilib Makka shahridagi Ka'batullohni vayron qilib, qora toshni sindirishgan? Ka'batullohdagi qora tosh qanday o'g'irlangan? Ka'batullohdagi qora toshni musulmon xalqi juda ham e'zozlaydilar. Hadislarda yozilishicha bu tosh payg'ambar odam alayhissalom hazratlari bilan birga jannatdan kelgan ekan. Otamiz bu toshga aylanib qolgan farishtani o'zi bilan birga olib kelgan. Bu tosh avvalgi ko'zni qamashtiradigan darajada oq bo'lgan. Uning nuri butun yer yuzini yoritishga yetar edi. Lekin keyinroq gunohkor bandalar tegingandan qora tusga kirib qolgan. Ka'batullohni tavof qilish aynan qora tosh o'rnatilgan burchakdan boshlanadi. Bu yerni ziyorat qiluvchilar bu toshga tegishga harakat qiladilar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ham shunday qilgan edi. Qiyomat kunida bu tosh yana farishtaga aylanadi va pok niyat bilan Alloh yo'lida unga tegingan hamma bandalar haqida guvohlik beradi. Hozirda qora tosh kumush qolib ichida turadi. Ilgari bu qolib bo'lmagan. Nimagaki qora tosh butun edi. Uni ushlab turadigan qolibga hojat yo'q edi. Bu toshni o'rta asrlarda karmatlar mazhabi vakillari sindirishadi. Bu voqea qanday sodir bo'lganiga to'xtalib o'tamiz. Karmat mazhabi vakillari hozirgi Bahrayn hududida o'z mamlakatlarini yaratgan edilar. Unga Al-Jannabiy boshchilik qilar edi. 923-yilda esa uning ukasi Abu Tohir ibn Jannabiy boshchilik qilgan. O'sha paytlari ular mamlakati juda kuchayib, qo'shni davlatlarni ham bosib ola boshlagandilar. Ular 923-yilda Basraga, 927-yilda esa Kufaga hujum uyushtiradilar. Lekin Abu Tohir ibn Jannabiyning asosiy maqsadi Makka shahri edi. U islom dinini markazini Makka shahridagi Ka'batullohdan o'zlarini poytaxtidagi Masjid ad-Dirarga ko'chirmoqchi bo'lgan. Avvaliga Karmat mazhabi vakillari haj va umra ziyoratiga ketayotganlarga hujum qiladilar. Mol-mulkini talon-taroj qilib, o'zlarini qullikka yuboradilar. Lekin ziyoratga boruvchilarning soni bu bilan kamayib qolmadi. Shuning uchun ham Karmatlar hukmdori Makka shahriga hujum qilib, qora toshga egalik qilmoqchi bo'ldi. Bu voqea 930-yilda sodir bo'lganda Makka shahri aholisi va ziyoratchilar Abu Tohir al-Jannabiyni Makka shahriga kirishga to'sqinlik qiladilar. Lekin u tinchlik istab kelganini aytib qasam ichadi. Lekin haj ziyoratini birinchi kuni yoq, o'z qasamini buzadi. Karmatlar Makka shahriga bostirib kirib, Al-Hara masjidiga hujum qiladilar. Ka'batullohda 30 mingga yaqin musulmonlarning qoni to'kiladi. Ka'batullohni talon-taroj qilib, qora toshni bo'laklarga bo'lib o'zlari bilan birga olib ketadilar. Zamzam bulog'iga esa halok bo'lgan ziyoratchilarni uloqtiradilar. Ulug' shaharning hamma joyi qon bilan qoplangan edi. Makka shahridagi uylar vayron qilinib, o'zlarini asir olishganda Abu Tohir al-Jannabiy esa qora toshni o'zlarining poytaxtidagi Masjid ad-Dirar masjidiga o'rnatadi. Lekin uni o'z yurtini islom dini markazi etish niyati amalga oshmaydi. Nimagaki musulmonlar markazi bo'lgan Makka shahrini Allohning o'zi asrab turardi. Karmatlar hukmdori Abu Tohir al-Jannabiy o'g'li betob bo'lib qoladi. Uning tanasiga mayda zararkunanda jonivorlar joylashib, uni yeb tugata boshlagandi. U kuchli og'riqlar va qattiq azoblardan olamdan o'tadi. Qora toshning qaytarilishi. Qora toshni qaytarilishiga uzoq yillar kerak bo'ldi. Ka'batulloh 23 yil mobaynida qora toshsiz turdi. Abbosiylar qora tosh evaziga juda katta pul berib, uni o'z joyiga Makka shahriga qaytarib olib keladilar. Lekin bu tosh bo'laklarga bo'lingan holda qaytib kelgandi. Lekin hamma bo'laklar qaytib kelmagan degan fikrlar ham yo'q emas. 7 ta bo'laklarni birlashtirib, uni kumush qolib ichiga joylashtiradilar. Hozirda u Ka'batullohning sharqiy qismidagi burchagida joylashgan.